Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni sun'iy mahsulotlar bilan tanishtiraman. Tuz o'rnida glutamat. Glutamat natriy, uning asosiy vazifasi ta'mni kuchaytirish. Agar osh tuzi va glutamat qo'shilgan ikkita taomni solishtiradigan bo'lsak, glutamatli taom ancha mazaliroq bo'ladi. Uning zarari: tarkibida glutamat bo'lgan yarim tayyor mahsulotlarni ko'p iste'mol qilganda tilning ta'mini sezishga javob beruvchi respiratorlari haddan tashqari qo'zg'aladi. Buning ustiga bunday qo'shimchani ko'p iste'mol qilish tomirlar uchun ham zararli hisoblanadi. Yodda tuting, organizmdagi ortiqcha natriy miqdori arterial qon bosimini oshiradi. Buyrak va yurak faoliyatining buzilishiga ham olib keladi. Quruq sut va tuxum kukuni. Sut va tuxumlarga yuqori haroratda ishlov berish jarayonida ular quruq sut va kukunga aylanadi. Bu ular asosida tayyorlanadigan mahsulotlarning saqlanish muddatini uzaytiradi. Aslida ishlab chiqaruvchilar sut va tuxum tarkibidan faqat suvni chiqarib tashlashadi. Boshqa ozuqaviy moddalarning miqdori esa o'zgarmaydi. Shunday ekan, tabiiy mahsulot o'rnini bosuvchi kukunlar sog'liq uchun zararli emas. Uning kamchiligi: bunday mahsulotlarning ta'm sifatlari tabiiylari bilan tenglasholmaydi albatta. Boshqa kamchiliklari: ulardan qandaydir murakkab taomlarni tayyorlab bo'lmaydi. Masalan, suvda eritilgan tuxum kukuni yaxshi ko'pirmaydi. Go'sht va soya go'shti. Bu ikkita har xil mahsulot. Umuman, soya go'shti foydali, ayniqsa almashinuv jarayonlari buzilgan va metabolik sindromi bo'lgan kishilar uchun. Bu o'simlik E, D, B guruhi vitaminlari, magniy, natriy, temir, kaliy hamda fitin kislotasi manbai hisoblanadi. Shu bilan birga soya go'shtida hayvon yog'lari yo'q, demak, kaloriyasi ham kam. Uning kamchiligi: soya go'shti turli aminokislotalar jihatidan go'shtga teng kela olmaydi. Shuning uchun agar soyadan tashqari umuman go'sht yemasangiz, albatta sut, qatiq mahsulotlarini iste'mol qilishingiz kerak. Salomat bo'ling.